Pekin фабричный Puma brendi ostida tovarlarimiz kelgan, bilasizlar. Razmerlari 46 razmerdan 54 ga bemalol tushadi. Прямой model, ichlari сетка. Tepasi oq, оранжевый серый цвет i. Темно синий, tepasi oq varianti. Темно синий ga хаки, yashil, темно синий. Темно синий цвет lari, темно синий ga коричневый, ignimda kiyib turgan коричневый, бежевый aralashgan цвет lari bor. Narxi 350 ming so'm. Manzil eslatib o'tamiz. Abu Saxiy Center, ikkinchi qavat, B 88 do'konda kutamiz. Расцветка lar, цвет lar bir-biridan chiroyli. Kutamiz. Nodir Juda xaridorlarini Nodir Juda magazinida. Xitoydan Lacoste brendi ostida ichi сетка li yuqa плащёвка, razmerlari 46 razmerdan 54 razmerga bemalol tushadi. 46 razmeri. Цвет lari inglab turgan хаки, молочный aralashgan. Темно синий oq, qoraga молочный, хаки ga бежевый, темно синий ga серый oq aralashgan, shalvorlari bilan bir xil коричневый, молочный aralashgan, темно синий, молочный aralashgan цвет lari bizda mavjud. Narxi 350 ming so'm. Tanish bilishlarga tez jo'natib qo'ying, ichlariga e'tibor qiling. Ichlari сетка, shalvorlari прямой. Razmeri 48 razmerdan 54 razmerga. Bemalol kiyavering, kutamiz. Abu Saxiy Center, ikkinchi qavat, B 88 do'kon. Adidas brendi ostida Pekin фабричный tovarlarimiz keldi. Великан, обычный razmerlari bizda bor. Uyimda kiyib turgan Adidas обычный razmerlari oq, молочный, хаки цвет lari, зеленый ga темно синий, коричневый ga темно синий, серый ga темно синий, великан razmerlari bor. Великан razmerlari 350 ming so'm. Обычный razmerlari 280 ming so'm. Manzil eslatib o'tamiz: Abu Saxiy bozor, ikkinchi qavat, B 88 do'konda kutamiz. Bizda, bilasizlar, undan tashqari Pekin фабричный Montana Adidaslarimiz 20 xil расцветка da, narxlari 250 ming so'm. Великан razmerlari 280 ming so'm. Adidaslarimiz ham xuddi shunaqa Lycra xilma-xil variantlari ham bor. Bularni ham narxi 250 ming so'm. Undan tashqari bizda 350 minglik xilma-xil жатка, Adidas плащёвка materiallarimiz bor. Великан плащёвка larimiz ham bor. 60 dan 64 gacha, narxi 350 ming so'm. Kutamiz Abu Saxiy Center, ikkinchi qavat, B 88 do'konda. Bilasizlar, плащёвка Pekin фабричный Adidas, Nike brendi ostida xilma-xil, Dior brendi ostida, razmerlari 46 razmerdan 54 razmergacha. Narxi 350 ming so'm. Undan tashqari Turkiya ichkarida 1 million sotilgan Turkiyalarimiz Nodir Judada 500 ming so'm, xilma-xil variantda, assortiment nihoyatda ko'p, bemalol ulgurib olib qolavering. Bugun 15 yanvar, kimki qudasiga, kuyoviga sovg'a olmoqchi bo'lsa, bemalol Nodir Judaga tashrif buyuring. Adidas Xitoy фабричный, bilasizlar, o'tgan yili bir kunda tugagan modelimiz keldi. Kelganda ham juda ham ko'p. Xilma-xil расцветка da, цвет lari 7 xil цвет. Endi kiyib turgan oq, qora, серый ga oq, хаки ga qora, молочный ga qora. Eng ходовой model зеленый, оранжевый, молочный aralashgan, темно синий, молочный, коричневый цвет lari bizda mavjud. Sifatiga e'tibor bering. Ichlari сетка, shalvorlari прямой. Razmerlari 46 razmerdan 56 razmerga bemalol tushadi. Eng qiziq joyi, narxlari 350 ming so'm. Tez tanish bilishlarga yaqinda 14 yanvar. Jo'natib qo'ying. Kimki kuyoviga, aka ukasiga olmoqchi bo'lsa, Nodir Judoga bemalol tashrif buyuring. Mana shunaqa narxda xilma-xil variantda razmerlari bizda mavjud. Kutamiz, Abu Saxiy Center, ikkinchi qavat, B 88 do'konda kutamiz. Mana trenddagi tegi прямой Adidaslarimiz kelgan. Sonlari. Narxlari, xudo xohlasa. Hozir Judo do'konida kutamiz. Abu Saxiy Center, ikkinchi qavat, B 88 do'konda bilasizlar. Hozir обзор qilamiz. Narxlari 350 ming so'm. Teglari promo model. Ochib ko'rsatamiz sizlarga, xudo xohlasa. Modellari bir-biridan chiroyli, eng oxirgi modellar. Dior brendi ostida Pekin Fabrishni. Pekin Fabrishni eng original tovarimiz keldi. Razmerlari 46 razmerdan 56 ga bemalol tushadi. Ichlari setka, har xil цвет da. Uyimda kiyib turgan oq xaki цвет aralashgan. Зеленый цвет, bir-biriga har xil цвет lari bor. Tepasi коричневый oq, зеленый qora, jinsiga qora цвет lari, tepasi молочный qora. Egnimda kiyib turgan oq, бежевый, mentol aralashgan цвет lari bizda mavjud. Narxlarini eslatib o'tamiz. Bular aslida 700 ming sotilishi kerak. Nodir Judoda faqat 350 ming so'm. Manzil eslatib o'tamiz. Abu Saxiy Center, ikkinchi qavat, B 88 do'konda kutamiz.